Biz mana Stroytexnikadan yangi Hyundai 60 mini ekskavator oldik. Stroytexnikaga katta rahmat. Narxlari ham juda yaxshi. Bu texnikadan avval ham ishlatganmiz. Biz ular bilan постоянно ishlaymiz. Sizlarga kim bo'lsa ham, hammaga tavsiya qilaman mana shu Stroytexnikalar juda ham yaxshi. Смазка larni, moylarni, suvlarni vaqtida qarab tursalar, juda ham ish beradigan texnika. Hammaga tavsiya qilaman mana shu Stroytexnika. Rahmat. Yur. Давай, давай. Hey, qanaqa buradi? Simga tegib ketmaydimi?